Çaynakta çay var mı ken? Yıldızda çay var mı ken? Degen şiirler bo'ldi. Albatta de çay içeriz. Chanqab ketdi odam. Qanaqa yiyib? Bittalaring nima? Menga o'tirgan joyda menga. Men yongina. Farhat aka keldi bu yoqdan. Bitta sumka chaqib keldi. Sumkada nima bo'lishi mumkin hozir ko'rsatamiz sezdirmasdan. Nima sumkada? Ha? Ha, olma mı? Olma yegim keldi desez, bo'lmaydi mi? Olib kelardim bozorda. Bilasan shu olib kelsang bo'lmaydi bu. Aytmaysiz nima? Men bilmasam siz olmani yaxshi ko'rasiz. Like ham bosamiz. Ana, endi like ko'payib ketadi bugungi videoda javob. O'sha gap, qaynonamiz yaxshi ko'rar ekan bizni. Qaynonamiz. Mana do'stlar, osh, osh har doimgidek osh do'stlar. Negativchilar ha deb osh yeysizlarmi deganlar. Yuragimda dog' bilan ikki ko'zim to'la yosh. Men ketarman armon bilan tugalmas umid bardosh. 10 ta xotini bor. O'zbekistonda kamdan kam uchraydi bunaqa holatlar. Lekin mana bittasi eris kamyob odamlardan lekin. 10 ta xotinni o'zi ko'ndirib uylandimi? Haqiqatdan bir talanti bor. Shuni 8 tasi bo'lgan xotinlarning. 8 tasi o'lgan. Qorni ochib ketdi-yu, chidab bo'lmayapti, cho'ta. Ye, haydaysizmi mashina? O'tiring qani, haydang qani. Yana qaytib chiqmadim shu. $350,000 bor ekan. Qo'y, ertaga lechkim beraman. $350,000 qolyapti yana. Endi to'liq bermaganimizga ustalacha kulmayapti, sabr deb mana jilmayib qo'yapti. To'liq bersa kulardi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman. Sizlar Hasan Himmat YouTube kanalini tomosha qilyapsizlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan 42-chi qismda ko'rishib turibmiz do'stlar. Siz gapirmasak bo'lmaydi, ustaklarimiz kutib turibdi yo'qda. Keling qara. Jilkamiz, jilka qop tugab qolgan, shunga olib kelyapmiz. Obunachilar bilan bir salomlashib. Assalomu alaykum obunachilar. Qanday yaxshi, sog' omon eson omon yuribsizlar. Avvalo xalqimga rahmat aytaman. Umrlaridan baraka topsin, farzandlarini baxtini ko'rsin, sog' salomat o'ynab kulib, yaxshigina yetib kelsin yurtlariga. Rahmat hammalariga. Şunda aytganingiz qaysa. Xo'sh. Kel, kel. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Zo'rmisiz, xola? Qachon yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz ham yaxshimisiz? Rahmat, zo'r. Qachon yaxshimi? Buni qaysan ketdi. Zo'ridan ekanda bu, zo'ridan. Ham bu uzun ekan undan ko'ra. Yaxshi. 50-60 metrlik ekan. Ichkari bo'ldimi? İçkarını ko'rsatib o'tamiz do'stlar. İçkari qanaqa bo'lgan ayvon. Ayvoningiz bo'ldi. Steshkasi ham bo'ldimi? Yursa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Hozir bo'lganda ertaga yursangiz bo'ladi, kechga ham qotib qolsa kechga yursangiz ham bo'ladi. Hozir yursangiz ham bo'ladi, oyog'ingiz izi qolib ketadi. Istalik. Istalik. Pechat bosib ketasiz-da. Operatorimiz dumalab qoldi, mana bu g'ishni ustiga bitta yotib turdi. Ehtiyot bo'l, satilga kirib ketasan hozir endi. Rustam aka, assalomu alaykum, qandaysiz, zo'rmisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana do'stlar, shu yerda turib turing. Chotki bo'pti do'stlar, qaranglar. Hamma tomoni zo'r bo'pti. Devorlari ham, yeri ham, steshka chiroyli bo'pti. Uyda ichib polni bitta tayyor bo'ldi do'stlar endi. Mixlar qaysi ichkarida? Derazadan kirsangiz bo'ladi. Xo'sh, eshik derazalar ichkarida turibdi, yomg'ir yog'ib qolmas qolgan taqdirda ham suv tegmasligi uchun ichkariga olib kirib qo'ydik. Endi xudo xolasa eshik derazalarni ham
vaqtiga qarab ustakalarimiz qo'yib tashlashadi. Hojatxonamiz chiroyli bo'lib turibdi bu yoqda, uyni bir chetida. Uyni husniga husn qo'shib. Shunda. Choy bormi-kan? Choynakda choy bormi-kan? Yulduzda joy bormi-kan? Degan she'rlar bo'lardi, yo'pda choy ichaylik-e, chanqab ketdi odam. Yurungan. Ha, Rustam aka, bu kameradan qochyapsiz. Bu salomlashib qo'ying obunachilar bilan. Gapir. Ha. So'rashyapti sizda obunachilar, nima kam gap Rustam aka, nima gapirmaydi deb. 11 dan yo Rusmi deyapti. 11 dan yillikda o'tibdi. Kameradan uyaladi Rustam aka ham. Tashqarini ham mana boshlashyapti. Endi tashqari ham steshka bo'lsa, yaxshi ham ochiladi uy. Necha bo'pti soat? Adinasat 50 adna. 11:51. 11:51. Sement turibdi. Kechpayt ustini yopib qo'yish kerak agar yomg'ir yopib qolsa. Sement bo'ldi, rasos chiqadi, kengishlatib bo'lmay qoladi. Yo'q, tepon qilaman. Aytib qo'yamiz Farhod akaga ham. Farhod aka biz qarab turibdi, uydagi narsalarga, u yoqqa, bu yoqqa kechasi bilan. Ham rahmat bor, shukr. Kechasi bilan qarab shu xabar olib turibdi. Xo'sh, oshimiz tayyor bo'lyapti do'stlar. Dumlangan. Osh tayyor bo'lishiga keldik-da. Shu aytganim o'sha gap, qaynonamiz yaxshi ko'rar ekanmiz. Shu. Qaynonamiz juda O'sha gap. O'sha gap juda sevgan kuyov bo'lar ekansiz. Opa. Yo'q, opangiz. Tatars ketgan, osh kim qilyapti? Farhodga qilib ketdi. Yo, mana opa bor-ku. Ye. Assalomu alaykum. Qayerda? Yaxshimisiz? Shunday deb aytayotibdi kecha, bilmayman. Siz yo'q deb deydi xola. Kecha Natarsga boraman deb aytdingiz-da, shuni aytdim. Oshimiz ham tayyor bo'lyapti do'stlar. Ochmay turaylik-da, ochsak ana ovoz chiqib ketmaydimi? Ha? Bo'ladi, och. Och mana. Tayyor bo'lganmi bu? Mana do'stlar, osh har doimgidek osh do'stlar. Negativchilar ha deb osh yeysizlarmi deganlar. Biz osh yeymiz har kuni. Mana do'stlar. Qozonni chaqib birdan opam baraka topsin. Mana shu bir oydan oshdi shu xizmatimiz qilib turibdi. Rahmat. Zo'r o'choq ekanda bu. Zo'r o'choq ekanda. Keyin qozonni yaxshilab ana qiling, to'nkarilib ketmasin. Zo'rga turibdi ekan deydi, mana mustahkam qo'yilgan. Yiqilib ketmaydi. Keyin katta qozonga ham mo'ljallanganda bu o'choq. Hali katta qozon. Katta qozon qo'ysa. Bu necha yillik qozon bo'lsa bu, ha? Bu 25 yillikmi, 20 yillik shunday. 50'lik kazan ham gitse kere bunge. Uçak zor aga. Uçak zor. Berekat olsun okuyum. Umurlar uzak olsunlar. Kardınlarının baktığını kur. Yaş. Suylardan baş çıkmasın. Rahmet. Şun ne? Avala halkımız geyim rahmet. Berekat olsun. Halkımız bulmadığını ben şu köçede yürgen bulardım. Bir rahmet. Xalqimiz shuncha yordam bilan bityapti-da qarang. Shuncha yordam bilan bityapti. Shuncha chiroyli uy qurilyapti. Endi bu ko'pchilik. Men o'ylayman shu ham. Juda ko'pchilik endi yordam berishyapti. Har bir kishi bittadan g'ish qo'yganday tasavvur qilaman. Mana bu uyga qarab. Mana yig'ilib mana bitta chiroyli uy qurilib qoldi do'stlar. Shunday tama kul bo'lar deydi-ku. Mana bitta oilani hayotini butunlay o'zgartiramiz. Saqlanmas.
Siz o'layotgan odam emasmi? Balki bir tomondan to'g'ridir gapingiz. Nima dedi? O'ldirmoqchi bo'lishdiki siz, to'g'rimi? Shunday, shunday. Hayotini saqlab qolyapmiz, hayotini o'zgartirib yuboryapmiz. Endi biz sababchimiz, do'stlar. Ha. Siz ingliz savol bermaysizmi? Qanday qo'shiq aytgansiz deb. Siz qo'shiq beraman dedim. Obunachilarganmi? Aytingan. Endi bir aytasiz? Men turmush o'rtog'imdan ajralib ketayotganda bunday qo'shiq aytdim. Azir endi qo'shiq ayt deb negativ fikrlar gapirgan bo'lsa ham azir so'rayman. Shu qo'shiqimni aytishim kerak. Yuragimda dog' bilan ikki ko'zim to'la yosh, men ketarman armon bilan tugalmas umid bardosh. Yuragimda dog' bilan ikki ko'zim to'la yosh, men ketarman armon bilan tugalmas umid bardosh. Deb aytgandimda, mayli mendan yaxshisini topib olsang rahmat aytaman deb chiqib ketganman. Endi eringiz. Eringiz gapirmanga shu. 10 ta xotinga uylangan eringiz. Ey, shirasi odam. 10 ta xotini bor. O'zbekistonda kamdan kam uchraydi bunaqa holatlar, lekin mana bittasi. Eringiz kamyob odamlardan lekin. 10 ta xotinni o'zi ko'ndirib uylandimi? Haqiqatan bir talanti bor eringiz. Shunda 8 tasi o'lib ketgan u xotinlarda. 8 tasi o'lgan. 8 tasi o'lib ketgan. Yo'q, 2 tasi hayot. Bittasiz? Bittasi yana bitta o'rnida qoldi-da. Ha, hozir yashayotgan 10-chisi. Ha, 10-chisi. 8 tasini o'ldiribdi u. Vahshiy bo'libdi-da. Uylanarkanda o'ldirib yuborgan. Hozir endi insult bo'lib yotib qolgan, shuning uchun siz o'ldirishgacha kelmabdi-da. Evet dostlar, bu hayatta bana şuna kadar kızık vakiyalar hem bulup duran. Şuna kadar kızık vakiyalar hem bulup duran. Şimdi hayatım yani hem ayıttı. Baya kuyaş yedi az bulut bulup, kuyaş bulut bulup, ışkırıp kun zor bulup durdu. Ona kadar bir yağın gerçilik bu mu yaptı? Ustakalarımız ki karış yaptı. Zeki buram, bu da olası zaman taşkarlarını yani bu olsak. Kim? Yağmur yoksa yem. İşler ki dura içinde, remontları. Patolog bo'ladi hali. Svetlar o'tqisaga. Hammasi dim ajoyib bo'ladi hali do'stlar. Endi do'stlar emas. Xolasiz ichkari kirib o'tiravering. Mana ustalar olib boraykan. Qum aytish kerak ekan. Qumam o'zi kam qopdi. Qum chaqiraymi? A? Mashina orqasida o'tin olib keluvdik. Hozir o'tinlar tushirib olamiz. Siz ichkari kirib o'tirib turing. Kira olasizmi? Kira olaman. Malika mana boraymi ya? Nima qilyapsiz? O'tinga ko'rdikanda o'zimiz olib kiramiz, yengil. A bo'ldi, men bu yoqqa tushirib qo'yamiz bo'lmasa. Ketdi do'st. Do'stlar. Qum chaqiraylik qani, qum yo'q, chaqirmaymiz do'stlar. Chunki bu kamar chakalarimiz nodirni olib qolganmiz, ular navbati kelganda keladi. Hozir telefon qilsam kechga boraman, ertaga boraman deydi. Shuning uchun shunday o'z joyiga boramizda kimni navbati kelib turgan bo'lsa сразу gaplashib olib qaytamiz, chunki qum tugabdi. Bizga срочно qum kerak, to'g'rimi? Ehtiyot bo'l orqa yurayotganda. Yiqilib, dumalab yurmadi. Kuzum to'la yosh. Qarayam, zo'r qo'shiq aytib qo'yadi lekin. Korobka. Bu korobkani tez yonib ketsa kerak menimcha. Yoqib olish uchunmi bu? O'tiravering xola, tepalarga nima chiqib yuribsiz? Hozir yiqilib ketasiz. O'zingizni tashlamoqchimisiz ya? Tepalikda. Men ko'rdim.
Ha, kurtganingizni Marika olib kelar. Maktabda sovuqmi? Uyga kirib o'tirib turingan. Farhat aka keldi bu yoqdan. Bitta sumkacha olib keldi. Sumkada nima bo'lishi mumkin, hozir ko'rsatamiz, sezdirmasdan. Ha, Rustam aka. O't bosh chiroyli bo'lyapti-ku, tepa. Ha, ishlar qo'yilib, yopilib chiroyli bo'lyapti, do'stlar, qaranglar. Qani uni qayerga borib keldingiz? Nima edi? Ha, nima sumkada? Ha, olmami? Olma yegim keldi desangiz bo'lmaydimi? Men olib kelardim bozordan. Bilasan, shu olib kelsang bo'lmaydi. Aytmaysiz nima? Men bilmasam siz olmani yaxshi ko'rasiz. Xo'sh. Endi do'stlar, men hojatxonani bir ko'ray dedim. Suvimiz bor. Hojatxonani bitta ko'raylik, keyin boramizda qum gaplashib kelamiz. Ha, qurib qopti ancha. Endi do'stlar, bugun ham quyosh chiqib tursa, ancha qotib qoladi. Hozir bir ana qilaylik. Osh suziladigan bo'lsa bormaymiz. Agar suzilmay tursa, yarim soat shunda borib qumni gaplashib kelaman. Suzilmaydimi? Osh tayyor bo'lgan-ku. Ha? Suzish kerak. Abid, tayyor bo'ldimi? Albatta bo'ldi. 5 minut bo'lsa Abid qilib keyin boramizda. Qorni ochib ketdi. Qorni ochib ketdi-yu, chidab bo'lmayapti, cho'ta. Ye. Çağda yem abi çık. Çağda. Hozir chiqadi, keng. Yo'q, hazillashyapti-da Muhammad Ali. Anavi. Hasan. Hasan aka. Keldi. Baqlam akalar, baqlam yo'q. Bugün Akas. Hep uzlar yine kılıyoruz.
Ana tasma. Ana ana kusam. Hasan gittiler mi sor? Ay canım ey. Bak sağ ol. Çaydı kaytan. Bu çaydı onu inan. Al bak sağ ol. Şur. Boşlayın zaten hoşta. Bismillahirrahmanirrahim. Oğuz yazılma. Kızlı gibi lan bayağı. Oğuz yaz. Boş kırk gelmesin. Bu. Ha 7'den 5'te otkanda telefon kılgan ekan sen 19'da 5'ler. Doğru. Ben yana telefon kılmadım. Kayıt çıksam bir ipe kaldık. Yine yana kayıt çıkmadım. Şöyle. Uzoqda yurgan mehnatdan qochmagan bahodirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar onasin otasin diydorin qumsa yot yilda yovrini so'zlarin eslab har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar Qora ko'z bolasin dada deb yig'lar Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar Uyini sog'ingan musofirlar Uyini sog'ingan musofirlar Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar Uyini sog'ingan musofirlar Uyini
sog'ingan musofirlar. Yozilgan taqdirning ishi, hayot ming jumboqdir, o'tmaydi tishi. Bag'riga bosgudek do'stu tanishin, bo'yini sovingan musofirlar, bo'yini sovingan musofirlar. Adolat aytar cho'ntagi to'lib, hammaga sovg'a salomlar olib yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan. Qiyoslab hech qolmadi kandasi, mevalara qiyoslab qolmadi hech kandasi. Ayollarim xudoyimni bir sevikli bandasi, ayollarim xudoyimni bir sevikli bandasi. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga, sizlar borsiz bu dunyo. Narvonni sindiradi hozir narvon. Bakoga qarama, salgina o'tkazaman dedim, o'tib bot ekan. Nima shu? Yo, shu choy chuqurga cho'nsin bu. Yo, hozir chuqurga tushib ko'tar bo'lmay. Kuz peshak ketib. Bo'lagina narvon, dedim. Ozgina qoldi, ozgina tagida. Sal yursangiz tushib ketadi lekin. Ozgina qoldi. Ha, ana tapqa nima beraman? Bo'ldi, kerak bo'lsa telefon qilaveramiz. Shuvlan bo'lib qo'yib. Qo'yam yaxshi qum ekan mana. Qum ke, oldingisi yaxshi emas ekan, ko'p ana chiqib ketdi. Yo'q, hali bu qum tushga turdi, bu narsa. Quruqda? Ha. Shaqa yila. Rahmat sizga.
kelay dedim de, iş to'xtab qolmasin dedim. Bugün işler avjida, syomka qilding ha? Yana ko'rsatamiz. Biz boshlagan. Narigi tomon bo'ldimi deyman o'zi ha uyda. Ekkap yo'q. Ustalar tez ishlayapti-da ustalar. Tez ishlab qo'yapti-da. Do'stlar, qumni ham olib kelib oldik, xudo xolasa. Yo'q, ishimiz to'xtab qolmaydi endi. Janjal qilmangizlar, janjal qilmangizlar. Nima musul kam chiqdi? Zo'r qum ekan. Ha. Mana do'stlar, bu tomon boshlandi. Men bu tomon bo'ptimi dedim, hali bo'lmadi. Kanalga obuna bo'lmaganlar shu o'rinda kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Ekran pastidagi notifikatsiya qizil tugmasini bitta bosib oqartirib qo'yamiz. Keyin qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysangiz, sizlarga yangi videolarimiz borib turadi do'stlar. Like'larni bosamiz, 5000 ta like qo'yaylik. İkinci kısım çıkar mı bugün? İkinci kısım çıkar. Bak ki Nazarbek. Nazarbek zor mu sen? Nazarbek ne mi? Gafırma ettiydi. Salamlaşıp koy abone açıla bula. Like vasıyla da koy. Like'larını vasıyla da kan. Evet. Like'larını basamızdır. Like'larını. Manşın ne ki? Like'larını basamız. Ana, yine like kopayıp gitardı bugün videoda. Cevap. Shunaqa gaplar do'stlar, keyin ashka turkamiz bo'lyapti. Xudolasa bugun rachot qilishimiz kerak ekan o'rta ayvonni ham. Nechi kvadrat bo'ldi? 2.5 ga. 2.5 ku uzunligi. 2.5 bo'lsa 2.5 5 7 12 12 33 6 571 000 bo'pti. Yok, sika turkan uz. Seşke... Hala turduz mu? Okula genci o mu? Nivralar hızlı şuna, kaya git yavuz. Nivralar hızlı, beynirki yerinde de yürüp uyandım. Uyan kaldınız mı? Yollarını böyle oldu. Hala bitti, barıp ki genci oyge, şu yolge barıp, tap, adaşmayı barıp gülü burası ha? Hatıramda kop gider. Önümüzden bu oldu çıkardız. Taşkarı arka tamamını başlaştı bana. İşi de razıla kaçan koyarsınlar.
Şikatırken. Taşkar bugün ne giyin mi? Ha, onu ya kuruş kereken. Kuruş kereken. Ha, kuruyorsun bu mas ha, çıkar. Kuruş otan. Çünkü yıllar bir atar kısım. Haa, sweet kip kosa, piç kele abi, vakit. Haa? Endi to'k-to'k qizamiz. Endi xola o'zining sharoitiga qarab to'k pechkani qandaydan ulaydi. O'zi biladi, ha xola? To'g'ri. Endi to'k pechkani qo'shsangiz 50-60 ming bo'ladi to'yiga baribir. Bo'ladi. Ja bo'lsa 100 ming bo'ladi. Tefal, pechka, televizor, hammasini qo'shib qo'ysa oyiga juda ko'p bo'lsa 100 ming ishlaydi. Qaytamizmi xola? Yağda işimiz ham qolmadi. Soatdan 4:30 bo'libdi. Ustakalarimiz ishlar qilaverishadi endi. Uyga boraylik. 4:30 4'dan 14 deydi. 4'dan 14 ta. Endi 5'ga qarab ketyapti-da soat ham. Ketyapti. Uyga boraylik. Uyda hech narsangiz qolmadimi? Yo'q, hech narsam. Qaytamizmi? Qaytamiz bo'lmasa do'stlar, 42-chi qism mana shundan iborat bo'ldi. 43-chi qismda ko'rishguncha sog' salomat bo'lasizlar. Like'larni bosib qo'yamiz. Ciao. Deyimiz de. Ketamiz de. Ketti bir yakı arka. Sarvar ha? Sarvar ha? Ya. Ha bu masa işte böyle de kanı. Skype değil bu masa. Ha? Telefonda ama şimdi telefon. Yazıya basıyoruz da kanı. Yerteye yapacağımız ha? Ustala hayvanı bulunu bir var şükürge. Çünkü yaman karış yaptı. Qarang. 571 ming bo'ldi siz. Aka, shkaturka. Ha, bunaqasiga 2. Bunaqasiga 3.5. Ha, ko'paytirasiz? 2. Ko'paytiramiz. 2.5. 2.5 ga. 875. 148 ming ekan. 148 desak, qo'shamiz 571. 719 ming ekan. 719 ming ekan. Ha 700 ming ekan deylik. 700 ming deylik. Qak kraz hisobga to'g'ri. 350 ming bor ekan. Deb qo'y, ertaga bilechib beraman. 350 ming qolyapti yana. Endi to'liq bermaganimizga ustalarcha kulmayapti, sabr. Deb mana jilmayib qo'yapti. To'liq desa kulardi. Ertaga kulishini ko'rasizlar do'stlar. Qolganini beramiz. O'zgaradi kayfiyat yana. Kayfiyat ko'tarildi. Hayli sog' bo'linglar. Hayli sog' bo'linglar. Farhod aka biz bilan ketyapti mana. Bir aylanib kelay deydi shu. O'sha tomonlardan. Haydaysizmi? Haydaysizmi mashina? O'tiring qarab haydan qarab. Qo'y. Telefon olib. O'tiring xola, keling. Telefon. Mashinaga zaryadka qo'yib qo'yapti Farhod aka telefonni, chunki svet yo'q. A tez kunlarda svet kelib qolsa, uyga qo'yasiz keyin zaryadka. To'g'rimi? To'g'rimi? Ha-da. Nech foiz bo'pti? 47. 47 foiz bo'pti. O'ynatsam-da. Mashinani yo'q, o'chirib qo'yayapman-da, eshikdan chiqib ketyapti. Zamonini ochib qo'ysam zaryadda izro to'lardi, mayli endi. 40%dan sizga yetadi menimcha 3 kunga. 5 kunga. 5 kungami? Bo'pti, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar. Mayli, sog' bo'ling. Farhod aka, gaplashamiz.